Hammaga salom. Bugun sizlar bilan iOS 19 emas, ya'ni kechagina taqdimoti bo'lgan iOS 26 haqida gaplashamiz. Ya'ni qo'limda turgan smartfon iPhone SE 2020. Aytib o'tishim kerakki, ya'ni mana shu iOS 26 ni siz iPhone SE 2020 va iPhone 11 modellaridan boshlab ishlatsangiz bo'ladi, ya'ni o'rnatsangiz bo'ladi bemalol. Bu smartfonga, ya'ni mana shu iPhone ga o'zim o'rnatib ko'rdim beta versiyasini kecha va ishlatib ko'rdim. Bugun esa sizga mana shu kattagina tahlilni taqdim qilmoqchiman. Videoni oxirigacha ko'ring, ya'ni o'tkazib yubormang. Bitta like, bitta obuna tugmasini bosib qo'yishni unutmang, chunki tahlil juda ham yaxshi bo'ladi. Mana shu smartfonni mana shu iOS 26 ning barcha fishka, funksiya, balobatlarni birgalikda ko'rib chiqamiz. Xo'sh do'stlar, mana nastroykaga kiramiz va versiyani ko'rishingiz mumkin. iOS 26 o'rnatilgan, mana 26 turibdi. Xo'sh, birinchi o'rinda sizga nima ko'zingizga tashlanadi? Ya'ni yangi o'zgarishlardan biri. Birinchi o'rinda albatta mana bu blokirovka ekrandagi soat rejimi. Ya'ni mana shunaqa siz soatlarni kattartirishingiz mumkin. Qanaqa qilib deysizmi? Misol uchun ustiga bosib turasiz, nastroyni ustiga bosasiz va mana bu soat rejimlari bor. Ustiga bosangiz, qolgan soat rejimlarini kattartira olmaysiz, faqat mana bu o'zini zavodskiy soat rejimini kattartirsangiz bo'ladi. Mana bunaqa kichkina yo katta qilsangiz bo'ladi va gatovan bosamiz. Sizda qanaqadir bir уведомление yoki xabarnoma bo'ladigan bo'lsa, mana shuni teparoqqa sursangiz yoki mana bunaqa o'qiyotgan bo'lsangiz o'sha xabarnomalarni holatda o'shanda soatimiz kichkinalashadi. Endi ba'zi bir xatoliklar yoki kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman, chunki bu beta versiya, ya'ni qotishlar yoki buglar, boshqa balobatlar narsalar kuzatilishi mumkin. Mana shu narsalar bor. Ya'ni keyin eng katta narsalardan biri, ya'ni ilovalarning ikonkalardagi tashqi ko'rinish, ya'ni dizayni o'zgargan. Misol uchun foto o'zgargan, fayl ozgina o'zgargan, pochta, App Store'lar ham o'zgarib ketgan va chisi, ya'ni soat ham o'zgargan, ya'ni tashqi dizayn ko'rinishi. Nastroyka ham o'zgargan, kamera ham juda katta o'zgarishlarga ega bo'lgan. Paroli ham, tashqi dizayn o'zgarib ketgan. Mana shu ba'zi bir ilovalar ham, ichki dizaynlar ham o'zgargan. Ya'ni ichki dizaynlarni ham ko'rib chiqamiz. Undan oldin esa menga eng yoqqan narsasi, ya'ni bu qanaqa dizaynda deyotgan bo'lsangiz, ya'ni shaffof dizaynga o'tgan Apple butkul boshqa. Hozir sizga shaffof dizaynlarni isbotlab beraman. Misol uchun, qanaqadir sizda papka bo'ladigan bo'lsa, mana papkaga ko'rishingiz mumkin. Qanaqadir bir bliklarni ko'rishingiz mumkin. O'sha shaffof dizayn, ya'ni oyna dizaynda desak ham bo'ladi. Mana. Siz mana bunaqa tepadan pastga tushiradigan bo'lsangiz, mana shunaqa animatsiyalar ko'rishingiz mumkin. Ya'ni telefoningizdagi ilovalarning animatsiyasi. Avvalgi iOS 18 ni eslasangiz, faqat animatsiya va bunaqa blokirovka ekrandan ochayotgan paytingizda bo'lardi. Bunda esa bemalol mana bunaqa pastdan tepaga qilgan paytlaringizda ham animatsiya paydo bo'ladi. iOS 18 esa mana shunaqa qilgan paytingizda animatsiya bo'lmasdi. Keyin yana oyna shaffof rejimida yana bir isboti, misol uchun mana bunaqa tushirayotgan paytimda ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Mana bunaqa oynaga o'xshab tovlanyapti va sразу blokirovka ekranga o'tib ketyapti. Yoki men ko'tarayotgan paytim yana tovlanyapti-da, asta mana bunaqa rejimga, ya'ni o'zini damoy rejimiga o'tib ketyapti. Mana shu joylari menga juda ham yoqdi. Misol uchun, telefon ilovasiga kiradigan bo'lsak, telefon ilovasi ham juda tubdan o'zgargan. Ya'ni hamma ilovalarning tagida mana ko'rishingiz mumkin. Mana bunaqa orolcha paydo bo'lgan. Ya'ni o'sha orolchaga siz mana bunaqa qilib bemalol o'tkazib yursangiz bo'ladi. Ya'ni mana shunaqa animatsiya chiqadi. Bemalol mana shunaqa o'tkazsangiz bo'ladi. Yoki ustiga bossangiz, o'zi animatsiya qilib chiqarib beradi bemalol. Mana shunaqa o'zgargan. Misol uchun, men faylli ilovasiga kirsak ham, faylda ham mana 3 ta orolcha paydo bo'lgan, 3 ta bo'lim orolchadagi. Mana shunaqa animatsiyasi menga juda ham yoqdi. Misol uchun, bironta ilovani ustiga bosib turadigan bo'lsangiz, ilovani ustidan bironta tanlayman deyotgan bo'lsangiz ham, mana shunaqa animatsiyalarni ko'rishingiz mumkin. Bu ham zo'r fishkalardan biri. Upravleniya tubdan o'zgarib ketgan, ya'ni punkt upravleniyani ko'rishingiz mumkin. Juda ham shaffof oyna rejimiga o'tib qolgan. Ya'ni iOS 18 da bo'lsangiz, ko'rgan bo'lsangiz, ozgina bo'lsa ham prozrachность bo'lib turardi. Bunda esa полный prozrachniy bo'lib ketgan, ya'ni orqada nima bo'layotganini bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Xo'sh, keyin men bu yorug'likni ko'tarib tushiradigan yoki ovozni baland past qiladiganlar ham yana ham dumaloqlashtirilgan, ya'ni avvallashtirilgan. Mana bu joylar ham, ya'ni mana bunaqangi siz
ikonka qo'yadigan bo'lsangiz ham o'shalar ham avvallashtirilgan. Ya'ni nimani ko'rsangiz barchasi ko'pchiligi avvallashtirilgan Apple Vision Pro dizayniga ham o'xshab ketadi. Misol uchun yana menga eng yoqqan narsalardan biri, ya'ni animatsiya. Misol uchun siz qanaqadir Wi-Fi qidiradigan bo'lsangiz, Wi-Fi animatsiyasi mana bunaqa chiqadi yoki AirDrop animatsiyasi mana bunaqa. Bluetooth animatsiyasi ham mana shunaqa chiqadi. Mana shunaqa animatsiyalar ham qo'shib qo'yishgan. Ya'ni iOS 26 da animatsiyalarga juda ham ko'p urg'u berishgan. Xo'sh, sal qotishlar bo'ladi chunki bu beta do'stlar. Xo'sh, foto ilovasiga kiramiz. Foto ilovasi ham tubdan o'zgargan. Bunda ikkitagina orolcha bor. Ya'ni oldin bilsangiz iOS 18 da pastda mana bunaqa kolleksiya bo'layotardi. Ya'ni ezbrendni albom shunaqa bo'layotardi. Bunda esa faqat bitta MediaTekni o'zini qoldirib qo'yishgan va siz bemalol kolleksiyaga o'tib, o'sha MediaTekdagi kolleksiyadagi albomlarni yoki boshqa narsalar bemalol ko'rishingiz mumkin. Bu ham zo'r fishkalardan biri. Ya'ni yana ham udobniy, ya'ni qulaylashtirish-kan. Xohlagan narsangiz ustiga borsangiz, animatsiya juda ham chiroyli qilib chiqarib beradi va o'sha narsani ustiga bossangiz, misol uchun mana ustiga bosamiz, qarang, animatsiyalar chiqishini ko'ryapsizmi? Yoki mana vibratni ustiga bosamiz, animatsiya. Hamma joyda animatsiya to'ldirib tashlashgan juda ham. Qanaqadir men Apple Vision Pro ishlatib ko'rganman, o'sha Apple Vision Pro dizayniga ham o'xshab ketadi, ya'ni animatsiyalari ham, dizaynlari ham o'xshab ketadi, ozmoz bo'lsa ham. Hamma ilovalarda boya aytib o'tgandek orolcha bor, mana bunaqa oyna rejimi ishlaydi. Mana shunaqa oyna rejimida u yoqdan bu yoqqa o'tib yursangiz bo'ladi bemalol. Mana shunaqa dizaynga ega bo'lgan do'stlar. Keyin nastroykaga kiramiz. Nastroykamiz ham o'zgargan. Misol uchun mana bunaqa poisk rejim pastda bo'lgan. Onlayn istasangiz mana bunaqa joyda bo'lar, tepasida bo'lardi. Poisk ustiga bosadigan bo'lsak, bu yerda bizda yana o'zgarish bor. Qanaqa o'zgarish siz aytgan bo'lsangiz, albatta bu klaviaturada o'zgarish. Klaviaturasi ham qanaqadir avvallashtirilgan. Mana tepalarini ko'rishingiz mumkin, o'sha avvallashtirilgan. Va har bitta ilovada mana shunaqa poisk rejim bor. Va poisk rejimining oldida mana shunaqa X ikonkasi turibdi. X ustiga bosasiz, mana shunaqa animatsiya bilan yo'qoladi. Va sizni ko'zingizga yana bir bor tashlanishi mumkin. Ya'ni mana bunaqa o'chirib qo'shadigan mana bunaqa joylari ham o'zgargan. Ya'ni juda ham cho'zinchoqroq qilishgan. Misol uchun ko'rishingiz mumkin. Oldingi iOS 18 da bilsangiz, sal bo'lsa ham dumaloqroq edi. Misol uchun ekranni yarkisiga kiramiz va siz mana ekran yarkisini ko'tarib tushiraman desangiz, mana bunaqa animatsiya duch kelishingiz mumkin. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana shunaqa animatsiyalar, ya'ni oyna rejimidagi animatsiyalar juda ham ko'p. Zametkaga kiramiz. Misol uchun matnni belgilamoqchisiz yoki ko'rmoqchisiz. Lupa rejimi juda ham zo'r qilib ishlangan. Mana bunaqa u ham mana bunaqa animatsiyalar bilan ishlaydi. Keyin kalkulyatorda ozgina o'zgartirish kirib ketishgan, ya'ni kalkulyator kiradigan bo'lsangiz, oldingi eslasangiz iOS 18 da pastda bo'lardi, mana konvertatsiya, balobatlar rejimlari. Bunda esa o'ng qo'lni tepaga ko'chirib qo'yishgan. Ustiga bosamiz, mana shunaqa animatsiya bilan chiqib keladi. Juda ham zo'r. Menga yoqdi animatsiyalar misol uchun, lekin juda ham bo'rttirib yuborishganmi deb o'ylayapman. Istagan ilovangizga, Apple'ning o'zini istagan ilovasiga kirsangiz, prozrachность, ya'ni oyna rejimi juda ham zo'r qilib ishlangan. Misol uchun Sapshinaga kiradigan bo'lsak, Sapshinada ham mana bu tepalarini ham prozrachniy qilib qo'ygan. Mana shu joylar ham menga juda yoqdi. Screenshot qiladigan bo'lsangiz, screenshotda ham yangi animatsiya paydo bo'lgan. Misol uchun ko'rishingiz mumkin. Mana shunaqa animatsiya paydo bo'ladi. Va siz buni bemalol qirqib tashlasangiz bo'ladi yoki boshqa narsa qilib tashlasangiz bo'ladi. Mana shunaqa chiroyli animatsiya bilan chiqib keladi screenshot ham. Keyin nastroykaga kirasiz. Xo'sh, universal dostupni ustiga bosamiz va bizda yangi punkt paydo bo'lgan. Qanaqa punkt desangiz, отслеживание движения головы degan joyi bor. Ya'ni siz boshingiz bilan, ya'ni boshingizda misol uchun burningiz bo'ladimi, ko'zingiz bo'ladimi yoki og'zingiz bo'ladimi, hammasi bilan qanaqadir komandalar berib boshqarishingiz mumkin. Misol uchun men qo'shib qo'yaman. Bu kamera bilan ishlaydi albatta. Qo'shib qo'yaman. Ulipka turibdi. Ulipkada misol uchun vehicle zvuk, ya'ni bezvuk rejimini qo'yib qo'yganman. Hozir tabassum qilaman. Endi sizga ko'rinmaydi va tabassum qildim ham. Teging ham yo'q telefonga. Bezvuk rejimiga kirdi. Hozir tabassum qilaman. Bezvuk rejimdan chiqadi. Ko'rdilaringizmi do'stlar? Juda ham zo'r. Qoshim tepaga qilganim uchun kameraga ham kirib ketib qolyapti. O'shanaqa zo'r rejimi qo'shilgan. Ba'zi bir paytlar kerak bo'lib qolishi mumkin yoki bir kimni qoyil qoldirmoqchi bo'lsangiz ham zo'r
fishkalardan biri. Keyingi eng katta o'zgarishlardan biri albatta bu kamera. Misol uchun kamera dizayni o'zi o'zgargan, ichki dizayn ham juda tubdan o'zgarib ketgan. Misol uchun foto va video bo'lim bor bu yoqda. Juda ham minimalistik uslubda ishlangan. Siz agar panorama yoki bir portret rejimiga o'tadigan bo'lsangiz, mana bunaqa qilishingizga to'g'ri keladi. Ya'ni swipe qilasiz mana shunaqa qilib va boshqa rejimlarga ham o'tadi. Mana shunaqa holatda. Yoki video yoki fotoga o'tadigan bo'lsangiz, faqat video va foto ko'rinadi. Va mana bu videoni ustiga bossangiz, mana bunaqa rejimlari paydo bo'ladi. Vispishka, vidirshka shunaqangi rejimlarni ustiga bosib ishlatsangiz bo'ladi. Va video formatlari ham juda ham osonlashgan. Xohlagan video formatingizni tanlab olsangiz bo'ladi. Misol uchun 60 ta kadr, HD formatda, mana shu 4K formatda o'shanaqa qilib qo'yib olsangiz bo'ladi. Yoki foto rejimi. Misol uchun fotoni ustiga bosasiz, live foto, timer, filtr barcha funksiyalari chiqadi. Ya'ni juda ham qulay. Shu kamerani ishlatayotgan paytingizda bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Yoki buni tepaga bossangiz ham tepadan ham chiqib keladi. Lekin menga eng yoqqan tarafi pastdan bossangiz o'sha pastda sal qulayroq. Kamera ham juda dizaynlar ham o'zgargan. Eng zo'ri, ya'ni eng yoqqan tarafi menga bu dizaynlar Apple Vision Pro dizaynini eslatib yuboryapti. Agar sizga bu video yoqqan bo'lsa, videoga bitta like, obuna tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Xo'sh, keyingi videolar nima haqida bo'lishini kommentariyada yozib keting. Va yana bir bor aytib qo'yaman, obuna tugmasini bosib qo'ying. Obuna bosmasa kuzatmang. Sog' bo'ling, omon bo'ling.